Boom aksiya, Chilonzor filialimizdan videolar qilyapmiz. Qaranglar. 39 minglik futbolkalarimiz 35 ming qilib beriladi. 49 minglik futbolkalarimiz 45 ming so'm qilib beriladi. 99 minglik tovarlarimiz 95 ming so'm qilib beriladi. Qolgan hamma tovarlarga ham 5 ming so'mdan, 10 ming so'mdan chegirmasi bor. Faqat shu videoga like bosib, подписка bosib kelganlarga. Panama shapkalarim kelgan shu o'rtaga. Mana. Manzil Chilonzor metro. 80 ming qo'yaman. Magnum savdo markazini ichi zo'r. Shapkalar bu yerda Loropen Lux kassalar kelgan mana. Yengilliklar juda ko'p. Shuni skrinshot qilib 88 811 03 03 ga tashlaysizlar. Mana. Yengilliklar juda ko'p. Erkaklar kiyim kechiradigan великан размер li Великан. Shimlar ham kelgan. 150 kilolik akalarga ham to'g'ri keladi. 200 kilolik ham bor. Bundan ham Zo'r. kattalari bor. Like bosing, Hamma размер. obuna Mana bo'ling, kichkinalari, archa material. Aksiyamizdan Leonlar kelgan. foydalanib qoling.